yaqinlari ish yo'qligidan chetlarga chiqib, ishlashga chiqib chiqib ketishyapti. Axir biza ketmadik-ku. Bo'riga ham, yo'g'iga ham chidadik-ku. Nahotki biza o'z vatanimizga kerak emas biza. Nahotki. Boy kambag'al davri bo'ldim. Nima uchun? Nima uchun bu yashash haqqi bor, kambag'alni yashash haqqi yo'qmi? Uchta farzandim bu yetgan. Uylantirishim kerak. Tinch qo'yaslami meni yo'qmi? Men ishlab o'tirgan joyimni ham yeb o'tirgan nonimni ham bermayman sizlarga. Bekorga harakat qilmanglar. Qora shahar hokimligi qayerga qarayapti? Nima uchun o'sha bechora bir kichkinagina bular qo'yishib ketib kiyibdi, bular yo'qsa kerak. Bu yerdan aytsa ketaman. Yo'qsa kerak. Agar aytib ketsa, o'sha ana yozish kerak, o'sha zayn yozish kerak. Hokimiyat oddiy xalq o'tirib yotadi. Yaxshi, bunday nima bitesiga yo'qmaydi. Oddiy xalq nimaga tashish kerak? Tepib-tepib o'tib ketish kerak. Kichkinagina bitta do'kanda egalari 20 yildan beri tadbirkorlik qilib kelishadi. Buni bularda hokimiyat sudga berib turib, joyini nimagadir tortib olmoqchi bo'lishyapti через sud. Lekin joy kimga kerak bo'lib qolyapti, biz bilmayapmiz. Bu masalada majburiy ijro qilgani kelgan paytda joyni qonuniy egasi boshqaligi uchun ijroni imkoni bo'lmagan, ijro qilishda imkoni bo'lmaganligi uchun ijroni to'xtatgan. E'tiroz bildirmanglar, to'g'ri qilyapsizlar. Bildiraman. Savol kerak. Yo'q, savollar bo'lsa men ular bergan. Yo'q, bo'ldi. Hozir nima qilasiz? To'g'ri qilyapsizlar. Yo'q, yo'q. Men o'zimni qonuniy harakatimni qildim. Zarar yo'q. Opa. Qani bu kishiga mana shunday qilmas. Hali qo'yib qo'ymayapti, to'g'ri. Farqi yo'qmi? Bu odam noqonuniy narsa. Noqonuniy harakat qilganmiz yo'q. Qonuniy harakatimizni qildik. Yo'q, harakatni ko'p yo'q oling. Seni o'qiymasan o'zing. Yo'q, yo'q, bo'ldi. To'g'ri qilay, qo'yavering, hech qanaqa nimasi yo'q. Hozir opa. Opa. U opa, sizni hamma majlisingizni ijrochi navbatga olib akt qildi. Yuristlar gapirmaydi-da ke ular. Taraflarini. Bular ham qo'yursizmi? Men qo'yishim. Bo'ldi. Uncha bo'lmaydi. Sizni ko'pi yuboradi. İsminiz nima? Modurjon. Kopiyani qanday qilib olsak bo'ladi? Qo'yla qolsinlar. Sudga bular ko'radilar, o'zlarining fikrlarini hujjatlarni taqdim qilasizlar. Nima e'tirozlaringiz bo'lsa? Zeynab xonim sharaf beramiz sudga bular. Yo'q, bu yaxshi bo'ldi hozir. Chiqara e'tiroz. Yok, ijroni to'xtatib turib, yana ijro qilishga kelish. Bu qay darajada to'g'ri? Qo'limizda dalolatnoma turibdi. Ijro to'xtatganligi haqida, ijroni imkoni bo'lmaganligi haqida ijroni to'xtatgan. Vaholanki, bular yana kelib turib, yana bezovta qilishyapti, yana ijro qilaman deb. Ijro to'xtatilgandan keyin qaytadan ijro berish uchun tartibini ijro xodimlari bilmaydimi? Qanday tushunish kerak bu narsani? O'sha Buxoro shahar hokimligi qayerga qarayapti? Nima uchun o'sha bechora bir kichkinagina vagonchikdagi tadbirkorlarni bu darajada qiynashadi? Nimaga o'sha hokim yordam bermaydi? Hokimga yo shu yer kerak bo'lib qoldimi? Beringlar o'sha tadbirkorlarga imkoniyat. O'sha tadbirkorlar ham qiladi, qanaqa qilish kerak bo'lsa agarda, rekonstruksiya qilish kerak bo'lsa, rekonstruksiya qiladi. Bir necha bor loyiha qilib turib, o'sha hokimning oldiga ham kirgan ekan. Bular loyihani qildi ishgan, loyihani qilib olib kirgan ekan, fikridan qaytib qopti. Qachongacha bu odamni bezovta qilishaveradi bular? Hokim
Hakim bo'lib turib yordam berilmayapti o'zining tadbirkoriga. Naborot ish o'rin yaratgan tadbirkorga bular kirib turib, buna qilib, buzamiz joyini, olib tashlaymiz joyini u yerda 7-8 ta odam ishlaydi kamida. O'zlarini o'zlari band qilyapti. 20 yildan beri ishlab kelib turgan tadbirkorlarni bular endi attan chiqarib yubormoqchi bo'lyapti. Qanday tushunish kerak buni? Hurmatli Buxoro viloyat hokimligi, sizdan iltimos qilamiz. Bu masalaga e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz. Hamda Buxoro shahar hokimligiga nisbatan o'zingiz huquqiy bahoingizni berib qo'yishingizni so'raymiz. Sababi bu tadbirkorlar 20 yildan beri tadbirkorlik qilar ekan. Shunaqa bo'lsa-da bular majburiy ijroga o'sha sudni qarorini ijro qilish uchun bular majburiy ijro kelib ijro qilaman degan paytda joyda egasi boshqa bo'lib qolyapti. Joyda egasi boshqa bo'lganligi uchun ijro qilishda imkoni bo'lmagan. İcra kılıçlı imkanı bu megenden ki şu masalada icra tuhtatılgenliği hakkında dallatnama kılıngen dallatnamaya hemen imza çekken lekin dallatnama kılıngenden ki icra yapılgenden ki hem bunlar kep durup icra kılıçke yine hareket kılıçke bu kanaka kay derecede doğru bu narsa. Men Dilmurad va Dilfuza Itolmasov to'lqinning turmush o'rtog'iman. Oldingi videolarimizni ham ko'rdingizlar. Nimalar bo'ldi? 3 yildan beri azob berganlar, azob bergan hukumat tomonidan ham, arxitektura tomonidan ham asosiysi majburiy ijro tashkiloti tomonidan ham azob berib o'tirdilar. Nima sababdan? Hujjat bilan ishlayotgan bo'lsak, soliqdan muammomiz bo'lmasa Daraxtlar ekib qo'ygan bo'lsak, do'konimizning atrof tevaragiga 20 yildan beri daraxtlar ko'karib turgan bo'lsa, hozir O'zbekistonimizga bitta daraxt ko'kartirish osonmi? Suv yo'q, issiqlik baland. Buning uchun nima kerak? Ko'kalamzorlashtirilgan burchak kerak. Lekin shu ko'kalamzorlashtirilgan burchak ham bir kishiga kerak. Shu kichkinagina joychaga ham bir nima qurmoqchiga o'xshayapti. Nimaga desangiz, 3 yildan beri bizaga azob berishib sudlarga berishib bizani aldab temir to'siqlar qildirib biz oddiy xalq tushunmaymiz u narsani. Bizlar hayotda sudga bormagan. Biz sudni ko'rmagan, nimaligini bilmaymiz. Biz uyimizdan chiqamiz ishxonamizga, ishxonamizda ishlab bo'lib uyimizga kiramiz. Biz shu bilan mashg'ul biz. Farzand katta qilish bilan mashg'ul biz. Bizlar qog'ozbozlik bilan tanish emas biz. Lekin shundan foydalanib yuqori turuvchilar ba'zilari 3 yil bizani shunaqangi azob berishdi. Qancha videolarimiz bor? Qancha videolarni chiqardik? Bilmayman. Ana endi dekabr oyini 2022 yil dekabr oyini oxirlarida MIP xodimlari yana ko'p kishi bo'lib bostirib kelib sindirishmoqchi bo'ldi do'konimizni. Lekin xalq bunga qarshilik qildi. O'sha yerda yashayotgan xalq bunga qarshilik qildi. Ular rozi emas bu yerda dom qurilishiga. Umuman rozi emas. Ularga kislorod kerak, ularga daraxtlar kerak. Bizlar ishlab turgan joyimiz xalqqa foyda keltirib bitiryapti. Zarar keltirgani yo'q. Ana endi jim bo'lib ketdi deb o'ylasak, 1-iyun kuni ikkita MIP xodimi, bir ayol, bir erkak kirib kelishib, manga Itolmasov to'lqinni qarori deb gapiryapti. Lekin dekabrning oxiriga xalq bilan kelishgan holda hujjatlarimni ko'rib, MIP xodimlari akt tuzib ketishdi-ku. Akt tuzganda ham ko'rishdi. Mana akt. Mana akt tuzib ketishdi. Mana bir varaq. Mana bu ikkinchi varaq. Mana bu uchinchi varaq. Mana. Qaytadan sudga beramiz. Sud o'zi nima hal qilsa deyshti. Endi tinch bo'lib ketdik. Endi yashayapmiz, xalq xudoga shukr. O'z topsak ham
qancha topsagam, ey xudoga shukr, hayotimiz o'tib ketyapti deb yashab o'tiramiz jimgina, hech kimni bezovta qilmasdan. Yana u kuni kelishyapti. Mana shu eski qaror bilan. O bu eski qaror umuman taluqlik joyi yo'q. Mana o'g'lim. O'g'lim nomiga o'tganligi haqida notariusdan hujjat. Mana bu o'g'limniki, Umarov Umidjonniki. Ikkinchidan Itolmasov To'lqinni umuman daxllari yo'q bu do'konga. Chunki u kishi bo'shab ketganlar bu yerdan o'z xohishlari bilan. Mana o'z xohishlari bilan bo'shaganlar. Mana u kishiga buyruq ham chiqqan. Marhamat. Bo'shaganlar haqida. Bu yerda To'lqinni Itolmasov To'lqinni umuman daxllari yo'q bu yerda. Men tushunmayman. Qaysi asos bilan bular kelishyapti? Qaysi asos bilan? Shunchalik ham xalqni azob berish bo'libdimi? O bizga O'zbekiston fuqarosi bo'lsak, bizga o'z vatanimizni sevsak, o'z vatanimizdan chiqib ketgan bo'lmasak. Xalqimiz bir xillari ish yo'qligidan chetlarga chiqib, ishlashga chiqib ketishyapti. Axir biza ketmadik-ku. Boriga ham yo'g'iga ham chidadik-ku. Nahotki biza o'z vatanimizga kerak emas biza. Nahotki. Boy kambag'al davr bo'ldimi? Nima uchun? Nima uchun boy yashashga haqqi bor, kambag'alni yashashga haqqi yo'qmi? Uchta farzandim bo'yi yetgan. Uylantirishim kerak. Tinch qo'yaslam meni yo'qmi? Men ishlab o'tirgan joyimni ham yeb o'tirgan nonimni ham bermayman sizlarga. Bekorga harakat qilmanglar. Bildizlarmi? Xudo insof bersin sizlarga. Hokimiyatdagilarga ham. Uy quruvchilarga ham xudo insof bersin iloyim.